Korrupsiya dunyo miqyosida hal etilishi lozim bo'lgan global muammolardan biridir. Ushbu illat har qanday davlat va jamiyatning siyosiy, iqtisodiy rivojlanishiga jiddiy putur yetkazib, inson huquq va erkinliklarining poymol bo'lishiga olib keladi. Shu bois unga qarshi kurash xalqaro ahamiyat kasb etib, jahon siyosatining muhim masalalari qatoridan joy olgan. O'zbekistonda ham bu illatning oldini olishga qaratilgan 60 dan ziyod konseptual ahamiyatga ega me'yoriy huquqiy hujjatlar qabul qilinib, davlat xizmatchilari o'rtasida doimiy ravishda profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinadi. Xuddi shunday tadbirlardan biri joriy yilning 11-iyul kuni Toshkent viloyati Olmaliq shahridagi 17 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida korrupsiyaga qarshi birga kurashamiz mavzusida o'tkazilib, unda Olmaliq shahar maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi mas'ullari, o'quv muassasalari direktorlari ishtirok etishdi. Har bitta xonani kaliti, tomni kaliti, panelni kaliti hammasi turishdi. Yig'ilish davra suhbati tarzida o'tkazilib, sohada yo'l qo'yilayotgan xato va kamchiliklar atroflicha muhokama qilindi. So'zga chiqqanlar ta'lim tizimidagi manfaatlar to'qnashuvi, qanchalar salbiy oqibatlarga olib kelishi, ayniqsa jinoyatlar orasida korrupsiya o'ta xavfli hisoblanib, insonning hayotiga, sog'lig'iga, mulkka, davlat barqarorligiga, shuningdek, bir qancha muhim obyektlarga zarar yetkazilishi bilan jamiyatimizga katta xavf tug'dirishi haqida so'z yuritishdi. Bugungi yig'ilishdan ko'zlangan maqsad korrupsiyaga qarshi kurashda barchamiz tanu jon bo'lib birdek harakat qilishimiz va o'z oldimizga qo'yadigan maqsadlarimizni reja asosida bajarishimiz kerakligini belgilab oldik. Tadbir ishtirokchilariga shaxsning o'z mansab yoki xizmat mavqeidan qonunga xilof tarzda foydalanishi jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi haqida ham tushunchalar berildi. Maktab rahbarlari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari rahbarlari ishtirokida jamiyatimizga katta xavf solayotgan, jamiyatimizning juda bir og'ir bir masalasi bo'lgan korrupsiya masalasida dolzarb bir tadbir yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda rahbariyat mana shu jamiyatimizga xavf solayotgan korrupsiya masalasidagi hamma tushunchalarni, hamma kerakli bo'lgan yo'riqnomalarni tushuntirib, barcha rahbarlarga eslatmalar berdi. Bu borada keskin o'zimiz rahbar bo'la turib, boshqa eng quyi tizimgacha bo'lgan barcha xodimlarimiz bilan birgalikda mana shu holatlarga barham berish, mana shu holatlarga keskin kurashimiz haqida juda yaxshi tavsiyalar berib o'tildi. Barchamiz mana shu tavsiyalar asosida ishlash uchun birdamlikda shahrimiz, viloyatimiz nomi uchun, sharafi uchun albatta mana shu tavsiyalarga amal qilgan holda ishlarni olib boramiz hamda bizning shahrimizda, bizning tashkilotlarimizda mana shunday holatlar bo'lmasligi uchun harakat qilamiz hamda mana shu jamiyatimizni o'sib, rivojlanishi uchun bor harakatlarimiz bilan, bor yaxshi ishlarimiz bilan, yaxshi amallarimiz bilan albatta ishlarni joyiga qo'yamiz. Korrupsiya doim yomon oqibatlarga olib kelishi, bu zararli illat ortidan davlat va jamiyat aziyat chekishi hech birimizga sir emas. Davlat rivojlanishi, taraqqiy etishi uchun har birimiz mas'ulmiz. Zero, o'z manfaatlarimiz yo'lida qilingan birgina nojo'ya xatti-harakatimiz butun jamiyatni ortga tortishi turgan gap. Ta'kidlash lozimki, korrupsiya keltiradigan zarar barcha davlatlar uchun teng sanalib, mazkur illat davlatning turli sohalariga, xususan siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy jabhalarda amalga oshirilayotgan islohotlarga hamda mamlakatning xalqaro maydondagi imiji va investitsiyaviy jozibadorligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa, ta'lim tizimidagi korrupsiya nafaqat hozirgi jamiyat uchun, balki kelajagimiz uchun ham katta xavfdir.